Mana dostlar bu taşkar fasadı. Uyumuzun orientiri Milyon Kafesi. Üçtepe tumanı. Şunu okunu. Yol yokası da. Mana asfaltlan kuruyabımız. Parkur kılak koyulgen. Bir iki günden gün tolgu videonu korsatamızı. Ekranda şunu abosayan numarını kaldıramı ipoteki. Subsidiye için bir bol asayız buladı. Assalamu alaikum dostlar, aziz vatandaşlar. Mana ko'pchilik so'ragan kvartirani topdik. Uchtepa tumanida. Shundoqini Million kafesining orqasida katta novostroyka. Hammaga xursand qiladigan kvartira bo'ladi. Bu uyni o'zlar uchun qurishgan ekan. 230 kvadrat uyimizda 6 ta xona bo'ladi, 2 ta kvartira bitta qilingan. Polim mebel texnikalari bilan hozir mana remont ketyapti. Mebel texnikalari bilan shunda kirib yashaydigan holatida 230 ming dollarga berishar ekan. Xo'p, do'stlar, bu hammasi emas. Ushbu joyda 40 ta kvartira bor. Sotuvda 40 ta kvartira bor. Eng kichkinasi 100 kvadratdan boshlanadi. 100 kvadratdan boshlanadi. Xursand qiladigan narsa, ya'ni subsidiyaga uy so'raganlar juda ham ko'p. Albatta videoni kutinglar. Tez kunda sizlarga biz zo'r video ko'rsatamiz. Bu yerda balkoni bo'lar ekan. Balkonni ham ko'rsataylik. Mana ko'cha tuman. Mana balkon, mana asfaltga qilib qo'yilgan. Uyimiz deyarli tayyor holatida. 5-6 kunlik uborkamiz bor. Xudo xolasi sizlarga ko'rsatib boramiz. Ushbu uyimizni sizga yoqadi degan umiddaman. Tez kunda kutib qolinglar. Mana ikkita kvartira bitta tomoni, ya'ni asosiy eshiklardan bittasi. Kuxniyasi mana shu tayyor. Lyustralar ilish jarayonida. Bu yerda to'pli pol. To'pli pol. Bolalar xonasi. Bu esa qizlar xonasi. Zo'r video bo'ladi, xudo xolasi. Yurtdoshlik yoqadi degan umiddaman. Subsidiya, ipoteka, naqd, hamma kelishuvlar bor. Naqd to'lovda 10% ketgan bo'ladi, subsidiyada yo'q. Ya'ni ipotekada hammasi 100% o'sha price'dagi naqd bo'ladi. Bu ushbu kvartiralarning kadastrlari tayyor. Hamma hujjatlar taxt. Uy qarobka holatida. Xohlasangiz remont holatida qilib berishadi. Faqat uni kelishuv asosida xohlamasangiz o'zingizni ustalaringizga olib kelib remont qildirsangiz bo'ladi. Mana uyimizning tashqi fasadi.